Jigilasini zo'rmi? Bog'niki. O'zimni bog'imniki, mana. Hurmatli azizlar, hurmatli Olma ham o'zimniki. kuzatuvchilarimiz, Daraxtniki meniki. Daraxtga bugun biz Valijonni uyini, ya'ni дом ini orqa hovlisidamiz. Mana, juda chiroyli katta bog' qo'ygan. Mehmonga chaqirdi mani. Endi o'zi chaqirmadi-yu, man aytdim, zo'rladi. Yo'q, o'zim Bo'lmasa chaqirdi, yo'q. Zo'rladi. Men qarang, Xarajatlarni niyat qilib yurardim. o'zim qildim Yo'q. desam uyat bo'ladi. Yo'q. O'zing qilding xarajatlarni. Mana, kuyov bo'ladi. San mahalla zo'r bo'ladi kuyov, Valijon kuyovi. Bugun Osh qilyapti Dezira guruchdan, Andijon Dezirasidan Kelinglar. osh qilyapti. Ana bu endi Valijon qaynog'alar bo'ladi. Sochga qor yoqqan qaynog'asi bechora buni bolasini boqirib ezilib ketdi. Siqilib ketdi. Bu yoq kishimi endi bog'bonlari, bog'bon, bog'bon. Otlari nima? Otlari Nodir, inson Nodir aka shu. Nodir aka. Bog'larga. Qayerdan Nodir aka? Katta qo'rg'ondan, Samarqanddan. Ye, o'zlari ham katta ekanlar, katta ekanlar. Katta bo'lmagan qo'rg'onlardan. Ana shunaqa chiroyli bog'liq qilib qo'ygan, uzumzor, mana uzumlar, hamma yoq uzum, mazza qilib. Shunaqa chiroyli, lekin bizga hech bir tili foydasi yo'q. Bizga Yo'q, uzum tegmaydi endi. Tegadi, mana o'zi biyil qildi, Shukur aka. Siz O'zi shunaqa xayrlik qiladi. bilasizki, bilib turib qadam ranjida qildingiz. Mana endi Xayrlik nigoh qiladi. O'tgan safar kelmadingiz, nigohingiz tushmovdi, lekin chirib Man har ketdi. kun telefon qildim, yaxshimisan dedim, hol ahvol so'rab turaman. Men juda xursand Bu endi ish ko'p buni endi, katta odam bu ham. 36 yil birga ishlab turib, mana qarang, birinchi marta diydor ko'rishyapmiz. Ha, Valid deb o'tiringlar, hovlingda. Mani uyim kichkina, 5 sotix, sanigina qarab, hovlidan ham katta. Xarajatlaring qilaman desam, bo'ldi, bo'ldi aka deb, mana oxiri majburiy mana o'tirish bo'lyapti, o'rtoqlar. Do'stona o'tirish emas, Giloslar, majburiy mana o'tirish. Joriy o'zini bog'idan gilasdan olmalar, mana hamma narsa bor, mana. Mana asalni xotini qiladi, xotini qiladi asalni. To'g'ri. Asal, xotinni oti Asalxon. Asalxon. Mana Mana jizza, qarang. Jizza, dumba. Mana. Necha kilo damlayapsan oshni? 1,5. 1,5 kiloga 200 gramm dumba soldim. Yo'q, Qolmay voy, qoldi. voy, dumbaxo'rlar. Dumbaxo'rlar o'tiribdi. Shuning uchun, o'rtoqlar, mana shunaqa biza aka ukamizni o'sha yig'ilishib turamiz goh-goh paytda. Ko'proq markazda o'tirardik, bu gal endi zo'rlab, sanikida ham o'tiraylik dedim. Biz постоянно markazda o'tirardik, har doim. O'ynab. Yo. Yo'q, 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 yo'q. Xo'p, iltimos. Qo'lim qarang, ko'ksimda. Qo'lim. Qo'ling yuvganmisan? Qo'ling yuvganmisan? Hozir qating ushlading. Yo'q, men Kelinglar. Kelinglar, osh yeymiz.